Assalomu alaykum, nazarsiz Yershar qasr nuqtasi bo'lishingizdan qat'iy nazar biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kamilaning streamlari va ayni paytda azizlar, demak, Facebook Live va suhbatdoshimiz menimcha tanishtirishga hech ehtiyoj yo'q bu insonni, chunki o'zbek boksining faxri sanaladi bu yigit va Buxoroning mart o'g'lilaridan biri va bugun o'zbek boksini shuhratini dunyoga yoyayotgan Shahram G'iyosov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi, kayfiyat? Xudoga shukr, yaxshi, hammasi rahmat. Biz xursandmiz siz bilan ko'rishib turganimizdan, Shahram. Taklif uchun kattakon rahmat sizga. Rahmat, Shahram, chunki kuzatamiz, mana o'tgan yilda ham katta-katta yutuqlarga erishdingiz. Bu nafaqat sizning yutug'ingiz, bu boks ixlosmandlarining yutug'i, qolaversa xalqimiz yutug'i. Xalqimiz yutug'i. Aha. Va xursandmiz, safar oldidan biz siz bilan suhbat qilib turibmiz. Mana yana, demak, yaqin kunlarda Amerika Qo'shma Shtatlari tomon ravona bo'lasiz. Keling, menga o'sha adaptatsiya jarayoningiz juda qiziq. Amerika Qo'shma Shtatlaridagi hayotingiz juda qiziq bo'lyapti. Qanchadan beri istiqomat qilyapsiz? Baribir borib kelasiz, vatanda yashaysiz, Amerika Qo'shma Shtatlariga uchasiz tez-tez. Bir yil davomidan beri hozir Amerika Qo'shma Shtatlaridaman. Birinchi borganimda 7 oy davomida Amerika Qo'shma Shtatlarida bo'ldim. Birinchi New Yorkka uchib bordim. New Yorkda ancha vaqt qoldim. Keyin undan keyin Las Vegasga uchib bordik. Las Vegasda 2 oy yashadim. Las Vegasdan keyin Los Angelesga keldim. Los Angelesda ham o'zgacha, shu Kaliforniyaning Inzio degan shahriga to'xtaldik. O'shani trenirovochni bazamiz hozir hammasi o'sha yerda. Ishongan ustozlarimiz o'sha yerda bo'ldi endi. Joel Diasni qo'lda hozir trenirovka qilyapmiz. O'zini bir professional sirlarini, mana havaskordan professional qilgan sportchi, trener o'sha bo'ladi. Unga men juda ham bir minnatdorchilik har doim bildiraman, neki havaskor boksdan professional boksga o'tish juda ham bir qiyin. Neki men avval o'ylardimda havaskorda mana hammasini yutib bo'ldik, hozir professionalga boramanda, sirib borib kamarni olib kelaman O'zbekistonga deb oson deb o'yladim. Lekin u yoqda borgandan keyin men bildim qanchalik qiyinligini. Professional boks bir o'zgacha ekan. Taktika, strategiyasi, aqli, udarlar ham bir вообще umuman boshqa. Mana havaskor boksda boshqa kombinatsiyalar, taktikalar bo'lsa, variantlar bo'lsa agar, unda yana 2-3 barobar ko'proq qo'shiladi. Shunaqa professional sekretlar, grязный boryoqda qanday qilib bir sopernikni jahlini chiqarish, o'zingiz qanday jahli chiqmaslik, psixologiyasi tomonidan juda bir boshqacha. Shunday, boksni siz qay darajada tushuna boryapsiz? Qanchalik darajada o'sib borayotgan bo'lsam, yoshim ham katta bo'lyapti. Men aytolmaymanki, hali ham professional darajaga yetdim deb. Qancha ilm aytadi-yu, qancha ilm olsang ham kam deydi, ilmni ko'pi bo'lmaydi. Boksda ham shu. Ko'pi bo'lmaydi. Shunda biz o'ylaymizki, boks bu o'sha ikki raqibni bitta ringda kurashishi deb o'ylashadi. Bitta jangi deb o'ylaydi. Vaholanki, bu yerda o'ziga xos bir ilm bor. Matematika bo'ladi yerda. Ham matematika, ham tarix, hamma narsa ketadi yerda. Hozir masalan, men o'zimizda tilda aytib beraman, chunki hamma buni bilsin deb. Raqib uryapti sizni. Siz qanday qilib hozir himoyadan keyin qanday urishingiz kerak? Himoyadan keyin uryapsizmi? Xayolda ketaryapti bu narsa. Himoyadan keyin uryapsizmi? Demak, u ham qandaydir javob berish kerak. Hamma narsani o'ylashingiz kerak. O'shanda himoya qilib uryaptimi? Strechni urish kerak. Qarama-qarshi zarba. U ham qarama-qarshi beryapti, demak, oyoqda qo'chib ushlash kerak. Oldiga borish kerak. Juda ham variantlar ko'p. Tushunarli. Shu o'rinda mashg'ulotlar davomida sizdan qanday o'ylar kechadi xayolingiz? Qanday o'ylar va nima sizga motivatsiya beradi? Eng qiyini bizda professional boksda mashg'ulot. Lekin 2 oy davomida juda ham bir qiynalamiz. Ertalab ko'rsangiz, agar Instagram sahifalarimizdan ertalab 5 ertalabdan boshlaymiz yugurishni. Treningga tugaydi, keyin sparring jarayonlar, keyin qoplada ishlash, har doim faqat napryajeniyada biz. Podgotovka, yana vez. Hozir men masalan 72-73 kg bo'lsam, 63 kg vezim tashlashim kerak. 10 kilo 9 kg. 2 oy davomida ham 9 kg vez. Ham sparringlar 10 raund, 12 raund, 8 raund. Travmalar bo'ladi. Har doim 5 ertalab yana turib treningga chiqish. Bu moralni, psixologik odamni bir sindirib qo'yishi mumkin agar maqsad bo'lmasa. Maqsad bor, bizani hech narsa sindira olmaydi. Maqsad borki, bizani orqamizda butun O'zbekiston xalqi bizga duo qilib turibdi, ishonib turibdi. 5 ertalab chiqsak agar jangga, hamma turib bizga balet qilib turadi. Hamma jangni ko'rib, tabriklarni yozib turadi.
O'sha uchun bizlarga maqsadga nisbatan bizlarga e'tibor katta. Mana shu e'tibor uchun bizlarga rezultat bo'lyapti hozir. Tushunarli. Aynan o'sha e'tiborni o'ylaysiz va juda e'tibor albatta bu ota-ona, aka-uka, do'stlarni bizlarni poddeshi qilib turishlari, iliq so'zlarni internet tarmoqlarida yozishlari, insonlarni hammasi bu bizlarga bir dalda biradiki va maqsadimga har bitta jangimda o'sha maqsadimga bir pog'ona oldinga intilib ketyapman. O'shandan o'sha menga kuch-quvvat beradi. To'xtab qolishyapti bizda hozir. Tushunarli. Dangasalikdan qanday voz kechasiz? Go'xida tomonida dangasalik emas, masalan, erinchoqlik. Hamma va hammaga bo'ladi bu narsa, erinchoqlik. Nega har doim bir ishni qilaversangiz, agar jonga tegishi mumkin narsa. Lekin nimaga bizaga nima kuch beradi? Aytganimdek maqsadimiz bor. Aytganimdek shuncha O'zbekiston joyidan Amerikaga boryapmiz. Nima uchun boryapmiz? Orzu havas uchun boryapmiz, maqsad uchun boryapmiz. O'sha sharmanda bo'lib kelmaylik. Hayotimizni ola Xudo biladi qancha yashaymiz, lekin oxiri shu yashashimizgacha o'z orqamizga qaraganda 10 yildan keyin orqamizga qaraganimizda mana shu ishlarni qilib qo'ygan ekanimman, mana shu ishlardan o'tgan ekanimman, mana bu joyda to'g'ri ish qilgan ekanim deb o'zimga o'zim aytishim kerak. O'sha uchun shu yengil taglik, mana shunaqa bir yoqmay paytganida, yoqmay qolayotgan paytda aylayman, o'ylaymanki, shuncha ota-onamdan, do'stlarimdan mana yiroqdaman, bir o'zim yuribman bu yerda. Nimaga yuribman bunaqa? Shu maqsadim sarami? Demak, dangasalik men uchun emas. Men buni yengishim kerak deb. Shunday, rahmat. Boks zarar ko'ri nima uchun boshqa kasb tanlamagansiz demoqda Zumradxon. Bu otam bilan amakim o'zi boksyor bo'lganman, boks bilan shug'ullanishgan. O'zlari mana shu darajaga chiqmagan bo'lsa-da, lekin farzandi jani katta darajaga yetishni xohlagan, orzu qilgan. Va o'shalarning orzusi ham menga bir orzu bo'lib, ulardan o'tgan bu orzu menga. O'shalarni ta'sirmanda ota-ona otangiz, otam va amakim. Otangiz va amakingizning katta bir ushalmagan orzularini siz amalga oshiryapsiz. Keyingi avlod. Keyingi avlod. O'shanga hozirgacha ularning orzusi, hozirgacha ularning xayoli, ular hozirgacha men bilan yashashadi. Mening bitta mag'lubiyatim ular uchun katta bir zarba. Katta bir zarba bo'ladi. O'sha uchun ularni men zarba bo'lmasligi uchun ham harakat qilaman. Ularni bir mana onam bir lekin aytsam bironta jangimni ko'rmagan shu paytgacha. Ko'rolmay demaydi ham. Haligacha. Doktor shuna jangimni o'tgan galgi intervyudan aytgan edi. Shuna turadi, boshqa joyga borib duo qilib o'tiradi. Bo'ldi, ko'rolmaydi. Kim ko'radi? O'g'lini urayotgan joyidan. Tushunarli. Doim g'alaba yor bo'lsin sizga. Onangiz duolari ijobat bo'laversin deymiz. Dilshod Umarov yozmoqda. Havaskor boks bilan professionalning asosiy farqlari qanday? Qoidalar to'g'risida emas savol. Bokschi ham, trener ham umuman boshqa bo'lishadi. To'g'ri. Havaskorda hozir aytganimdek boshida aytib o'tdim. Birinchi navbatda tayyorgarlik jarayoni. Tayyorgarlik juda ham kuchli va albatta raqiblar, har doim sparinglar. Bizlar bu yoqdan nimadan trenerning gapidan olardik. U yoqdan ish bilan, faqat ish. Mehnat qilmagan yutqizadi, rohatni ko'ra olmaydi. Mehnatning tagi rohat bekorga aytilmaydi. Faqat mehnat. Juda ham qiyin, ertalabdan kechgacha faqat mehnat. Mana shu farqi. Juda ham katta mehnat. Va bizlar bu yerda qiladigan 3 kunlik trofikni, u yerda biz 1 kunda qilamiz. Podgotovka jarayoni eng shu farqi. Ringda farqi yo'q. Tushunarli. Shahram yolg'iz qolganda nimalar haqida o'ylaysiz? Yolg'iz qolganda zo'r savol bo'ldi. Rostini aytsam, yolg'iz paytim juda ham kam bo'ladi. Faqat kechasi bo'ladi yolg'iz paytim. Ertalabdan kechgacha trenirovkamiz, ertalab trenirovka, kechki payt trenirovka, ovqatlanish, dam olish, yotish. Bo'sh vaqt qolsam, kitob o'qiyman ozgina, kino ko'raman ko'pincha. Amerikada bo'lsam, uydagilar bilan telefonda gaplashaman, uydagilar bilan bo'ldi, vaqtliroq uxlashga harakat qilaman. Avvalambor bo'sh payt men har bitta jangimdan keyin sayohat qilishni yaxshi ko'raman. Har bitta jangimdan keyin olamanda biletimni sayohatga uchib ketaman. Bir hafta menga dam kerak har bitta bo'ydan keyin. Bu juda ham yaxshi. O'ziga xos taktika desak bo'ladi, o'ziga xos. O'zimga o'zim qolishni yaxshi ko'raman, o'zim bilan o'zim bo'lishni yaxshi ko'raman. Uchib ketaman, ko'pincha okeanga, okean joylarga, moraga boramanda, okeanga yotib, dam olib, mazza qilib o'tirsam, eng yaxshi dam bo'ladi menga. Tabiat bilan suhbatlashasizmi? Men emas, yurak suhbatlashadi. O'sha o'zan o'sha yerda o'tirsam bo'ldi, men uchun bu katta dam. 2 soat, 3 soatlab mana shuni qarab o'tirishim mumkin ekanda. Va nimalar haqida o'ylaysiz? Hamma narsada hayot prostoni orqani o'ylayman, oldinga qanaqa maqsadlarimni o'ylayman. Nima qilishim kerak, nima qilganman, qayerda xato qilganman, qayerda to'g'ri qilganman. Hammasini o'ylab, masalan, mazza qilib o'tiraman.
Avvalam bitta quyosh bo'lsa, achkinta qolsam-da, kitob o'qib, oxirgi marta qayerga bordingiz? Oxirgi marta jangdan keyin oxirgi borgan joyim Turkiyaga bordim. Turkiyaga bordim. Qayerga bordingiz? Antaliya. Antaliya. Yoqdimi? Juda ham yoqdi. Tushunarli. Mashhur Rahimova so'ramoqda, mashhurlik ortidan topganlaringiz bilan birga nimalardandir voz kechishingizga ham to'g'ri kelgan, yo'qotganlaringizga afsonasiz. Yo'q. Afsonamayman. Negaki men bu darajaga yetishimga mana voz kechgan narsalarim sababchi bo'lgan. Bir narsaga erishish uchun ko'p narsadan voz kechish kerak bo'ladi. Masalan, maqsad qo'yib qo'ydim mendan juda ham bir qanday dersam to'y tomosha, aka-uka, do'st-birodar chaqirishi, mazza qilib yurishlar, kechki payt chiqishlar, do'stlar bilan yurish, hech narsa yo'q. O'zimning yaqinlarimning to'yiga bora olmaganman, zuborlar deb, musobaqalar deb. Ota-onam bilan kam suhbatlashaman, telefonda faqat suhbatimiz. Mana shundan albatta har kelganimda faqat ota-onamning bag'rlariga borib, ularning suhbatini ko'proq olaman, lekin ota-ona g'animat. Sir bo'lmasa nimalar haqida gaplashdingiz onangiz bilan? Onamni savoli faqat bitta, qachon o'yladasan? Bo'ldi. Otam bilan boks to'g'risida, hayot to'g'risida o'zlari maslahatlarini beradi. Va qanday javob bilan chiqib ketasiz onangizning bu savolidan? Onajon sabr. Hozircha karyeram turibdi oldimda. Karyeramni hozir qanday desam bo'ladi? To'xtata olmayman. Neki, hozir men uylansam agar, masalan, yana bir menga tashvish bo'ladi, yarim bitta og'irlik bo'ladi. O'ylashim, bitta xayolim o'sha yerda qolib ketadi. O'zimni olib ketamanmi? U yerda olib ketsam, endi baribir Amerikadan joyda olib ketish. Olib ketishim ham mumkin, lekin baribir boshida uyda xizmat qilish kerak uyda ota-ona bilan. O'zimdan yiroq qo'yib ketsam agar o'zimdan yiroq. Bu narsa to'g'ri kelmaydi hozir bizning zamonda. Xotinni qo'yib ketish uyga bir o'zi 6 oy, 4 oy, 5 oy to'g'ri kelmaydi. Bokschi qizlar bormi bizda ham? O'zimiz O'zbekistondami? Bokschi qizlar bo'lsa-ku, da, bor. Uylanishingiz mumkin bokschi. Yo'q. Nega? Bilmadim, rostini aytsam, karate ustasiga uylanishingiz mumkin. Mana karate. Lekin rostini aytsam farqi yo'q. Agar ko'ngil-ko'ngilga to'g'ri kelsa uylanishim mumkin. Bu kishi biladimi? Lekin men hozir nimaga yo'q dedim. Tanishim yo'q bunaqa dedim O'zbekistonda. Agar sportchi bo'lsa ham farqi yo'q agar. Xonandaga uylanishingiz mumkin. Uni ham bilmadim. Har kuni qo'shiqlar aytib beraman. Aytaman. G'alabani birga nishonlaysa qo'shiq. Hech qachon nikogda не говори, никогда deydi. O'sha uchun hech qachon demaslik kerak. O'sha uchun taqdir bu. Peshonada yozilganda bo'ladi. So'nggi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda ko'p kuzatamiz. Sevara Nazarxon bilan tez-tez uchrashib turibsiz. Yaqin opam, do'stim bo'lsa desam ham bo'ladi. Birga trenirovka qilamiz senakda. Trenirovkasi o'zimizning sirli videoni. Sirlarimiz hazil edi albatta. Hazil edi. Chiqqan videomiz hazil edi. Juda ham bir men qo'shiqlarni yaxshi ko'rardim avval, yoshligimdan eshitib kelardim. Mana shu qo'shiqlarni, vatan qo'shig'ini hamma eshitgan bo'lsa kerak. Birinchi debyut jangim ham vatan qo'shig'ida chiqqanman. Va oxirgi Angliyada ham chiqqan jangimda o'sha vatan degan qo'shiqlarga chiqdim. Avval qo'shiqlarni yaxshi ko'rgandim, lekin tanishganimdan keyin insoniylik sifatini qandaydir juda ham aqlli inson. Sevarada qanday xususiyat bor-ku, boshqa san'atkorlarda yo'q, nima deb o'ylaysiz? Qanday xususiyat bor deysizmi? Samimiylik, yolg'on yo'q. Hech narsani yashirmaydi, yolg'on yuziga aytadi, orqadan gapirmaydi. Mana shu narsasini hurmat qilaman. Noto'g'ri qilyapsizmi? Kajonim, bu ishingiz noto'g'ri. Men bunday qilish kerak, men bunday qilish kerak. Orqadan gapirish yo'q, dangal inson. Tushunaman. Sevaraning qo'shig'idan bir parcha kuylab beringchi. Kuylamayman. Nimaga? Ovoz bizda qo'shiqchining ovozi yo'q. Sportchilar sportini qilsin, qo'shiqchilar qo'shiqchilikni o'qisin. Tushunarli. Bir xil biznesmenlar ham kelib, hozir qo'shiq bilan aytib ketyapti, qo'shiq chiqib ketyapti. Bularga nuqta qo'yib qo'yish kerak. Ularni hech kim eshitmaydi baribir. Tushunarli. Shunaqasi ham bo'lib turibdi. Bokschidan xonanda chiqish mumkinmi? Amerikada chiqyapti, lekin ovoz bor amerikanlarda. Masalan, Roy Jones, mana kumirim. Masalan, o'zini albomi bor. Will Smith, aktyor, o'zining albomi rap albomi bor. Juda ham bunaqa ko'p. Demak, siz ham urinib ko'rasiz, birinchilardan boshlab berasiz. Yo, agar Shahram G'iyosovning ilk albomi. Agar ovozim bo'lganda men aytardim, lekin menda qo'shiqchilik ovozi yo'q. Balki urinib ko'rarsiz, kezi kelib. Nikogda nega bari nikogda. Yaxshi javob. Dilshod yozyapti, O'zbekistonda professional boks murabbiylari yo'q. Mana nimaga hamma professionallar chet elda? Havaskorlar kerak bo'lsa, bizda eng kuchlisi. Havaskorlarning eng kuchlisi bizda, to'g'ri. Lekin professional professionalning uyi
professionalning kattasi Amerikada. Televideniyalarning kattasi HBO, Showtime, ESPN, hamma dunyo ko'radigan, dunyo miqyosidagi janglar hammasi Amerikada bo'ladi. Shaxsan sizning janglaringizni mana shu sanab o'tgan mashhur telekanallaringiz namoyish etganmi hech? HBO. Oxirgi jangimni HBO ko'rsatdi. 6-jangimni o'sha HBO ko'rsatdi. Bu hammaga ham nasib qilmagan. Bundan buni juda ham xursand bo'ldim eshitganimdan. Murodjon Ahmadaliyev, Isroil Madrimov va men uchalamizniki HBO'ga ko'rsatildi. Va eng oxirgisi bo'ldi bu HBO'ning bizning translyatsiyamiz. HBO yo'qildi bizdan, bo'ldi. Biz ular aytdi, mana shu oxirgini olib beramiz. HBO yo'qildi. Telekanal yo'q. Yo'q, telekanal yo'qilmadi. Boksni olib berish yo'qildi. Bo'ldi, boks HBO'da boks, boshqa boks ko'rmaysizlar. Bu 4 yil, 3 yil, 4 yil ichida aniq informatsiya bu. Lekin yana keyin ko'rsatilishi mumkin, hozircha lekin yopildi. Tushunarli, yana davom etamiz. Ko'plab bokschilarimiz hozir Kaliforniya tomonida. Yamashdi orada aka. Yo, men hali yaqinlashamiz. Hali yaqinlashamiz, ha? Ha, sekin-sekin. Ko'plab bokschilarimiz hozir Kaliforniyada. Tez-tez uchrashib turasizlarmi? Masalan, Fazliddin bilan ham bo'yladan keyin uchrashib turamiz. Xo'gan bo'lar mana yonimda. Isroil Madrimov. Hamma tortib olgansiz yoningiz. Murodjon Ahmadaliyev. Magnet bo'lib hammani yoningizga tortib olgansiz. Birga bo'lsak jamoa bo'lsak yaxshi-da baribir. Bu yaxshi. Nimaga bu jamoada Shohjahon Ergashev yo'q? Ularning promotori boshqa. Ular Moskvada trening qiladi ko'pincha. Biz o'sha Los-Anjelesda trening qilamiz. Lekin u ham Amerika Qo'shma Shtatlarida bo'lsa-ga, ularning promotori Nyu-York bilan yaxshiroq. Ko'pincha Nyu-Yorkda qilishadi ular. Detroit degan joyda ularning bazasi o'sha yerda. Nima yaxshi kuzatasiz? Albatta, yaxshi bokschi bo'lgandan keyin kuzatasiz. Shohjahon Ergashev menga ma'lumotlar yuborishdi. Endi juda ko'pchilik kuzatadi, sizni ham, Shohjahon Ergashevdan boshqa sportchilarimizni ham. U ayni paytda, demak, reytingda qaysi reytingda edi? WBA. WBA yo'nalishida ketyapti. World Boxing Association. Demak, reytingida 5-chi o'rinda turibdi. Siz 15-chi o'rinda. Siz kuzatib borasizmi mana shu reyting va u qanday aniqlanadi? Mana WBA'da hozir men hech kim qo'ygan, men o'zimni qo'yganim yo'q WBA'da. Men hozir jang qilyapman, hali yo'nalish tanlanganim yo'qman. Men lekin bir narsani bilaman, WBA'da urushmayman. WBA'da urushmayman. Men hozir tanlayapman, yaqin orada, xudo xolasa, hali hech kimga aytganim yo'q, kamar uchun urushaman. Juda ham yaqin orada. Juda yaqin orada. Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda endi yashirmaymiz. Mana bir necha kunlar oldin bizda mehmon bo'ldi. Shohjahon Ergashev u ham kamar uchun, demak, chempionlik kamar uchun jangga tushmoqchi. Kelishib olganmisizlar shekilli? Yo'q, kelisha olmaganmiz. Uning o'zini planlari bor, men o'zimni planlarim bor. Albatta, hozirda o'zbek boksi o'sha yerda ham o'zimizni sekin-sekin ko'rsatishni boshlayapmiz. Hozircha bunaqa katta urunga, darajaga chiqmagan bo'lsak-da, lekin hammamiz harakat qilyapmiz. Murodjon ham, Isroil ham, men ham, Shohjahon ham, hammani o'zini stili bor, hammani o'zini muxlislari bor, hammani o'zini o'ziga yarasha nimasi bor desam, o'rnomusi bor. O'sha uchun hamma o'zini, hamma lekin hammamizni orqamizda O'zbekiston bayrog'i, O'zbekiston xalqi. Chiroyli fikrlar, rahmat sizga, Shohjahon. Bilaman. Yana ishoning bu ishondim aka sizga. Bu birdan bo'lgan holat edi. Demak, o'zingizlar boshladinglar, biz jurnalistlar mana o'rtada qolib ketdik deydi-yu. O'tgan yilning eng katta shov-shuvlaridan biri bu o'sha kichkina videoda ko'rsatganinglar bo'ldi. Ya'ni Shohjahon Ergashev va Shahram G'iyosov eng nomdor boksdagi eng nomdor ikkita nom, demak, yuzma-yuz ko'rishdi. O'rtada Hasanboy Sudya. Va mana shu videodan keyin juda ko'p fikrlar tarqab ketdi. Katta shov-shuv ko'tarildi. Albatta, ikkita katta nom boksda sevimlisizlar, muxlislar bor. Kim Shahram tomon, kim Shohjahon tomon, kim umuman betaraf, lekin muxlislik qildi. O'sha videoga izoh berishingizni so'rayman. Avvalambor, negaki bu nega qayerdan chiqib keldi bu fikr? Umumdan oldin esizda bo'lsa, o'zingizga kelibman intervyu berganman. Hozir videosi ham chiqib ketdi hamma yerda. Rosa yomonlaganman Shohjahonni. Lekin bu men buni ko'ngli qoralik qilib aytmaganman. Atayin aytganman, lekin to'g'ri g'ashiga tegish uchun. Lekin uni ham xatosi bor edi. Lekin xatosi bor. Birinchi u xatoni boshladi, meni yomonlashni. Yomonlash emas, xato gapirib qo'ydi.
Man Shahramni nokaut bilan yutganman. Vaqtim o'zini vaqtida nokaut bilan yutganman. U juda ham ochiq boks qiladi. Inson sifatida hurmat qilaman, lekin boks sifatida ko'p uzoqqa bormaydi degan. Bu shu mana gapim uzoqqa borilmasa agar, men qayergacha yana borishim mumkin. O'sha uchun men uni men ham yomonlab gapirganman. Lekin men buni disiplinada aytmaganman bu narsani. Lekin mana endi hozir mana shu gaplar tarqalib ketgandan keyin insonlar aytayapti, nega sanlar ikkita bokschi, o'zbek bokschilari bir-biringni yomonlab mashta qilyapsanlar, yomon o'rnak bo'lyapsan yoshlarga. Bizlar o'rnak bo'lmoqchi emas bunaqa yomon tarafimiz bilan. Bizlar naborot O'zbekiston bayrog'ini ko'tarmoqchimiz. Men nima demoqchiman? Biz gaplashib oldik Shohjahon bilan. Bu 2017-yilning gapi edi bu. U ham meni yomonlab gapirgan, men ham uni yomonlab gapirdim. Bir-bir bo'lgandan keyin biz ko'rishdik, qo'l tashlashdik. Bo'ldi do'stim, bu narsani to'xtatamiz. Va albatta ikkalamiz ham O'zbekiston bayrog'i nomidan chiqib, ikkalamiz ham doim oldinga boramiz. U bizani chiqqan videomiz. U bir keling bir hazil qilib ko'ramiz. Qani odamlar qanday reagirayt qiladi? Bizni xohlashadimi bizni jang qilishimiz? Niki yo'qmi? Shunaqa deb kelishdik-da, o'sha uchun bu narsani qo'yib yubordik. Tushunarli. Nima bo'ldi? Nima deb sizga muxlislar aytyapti? Jang qilishingizni istashyapti. 50% jang qilishimizni xohlayapti. 50% chiqmasligimizni xohlayapti. O'sha uchun bizlar qarayda do'stlikni xohlayotganlar ko'p, shaxsan menga yozayotganlar orasida bu yaxshi. To'g'ri aytasiz. Lekin bor. Agar bu jang bo'lsa ham, menimcha ikkovlarga ham kattagina foyda bo'lishi mumkin. Nimaga endi masalan Floyd bilan McGregor jang qiladi va uni janglari palon million dollarga sotiladi, kelishilgan yoki kelishilgan yoki kelishilmagan nima farqi bor? O'rtada jang bo'lyapti, hech kimdan xafa joyi yo'q. Demak, iqtisodiy tomondan ham anchagina foyda ko'rish mumkin. Shu haqda o'ylab ko'rdinglarmi? Foyda bo'lishi mumkin. Bu yerda bir masalan, ikki o'zbek bir-biriga dushmanchilik nazari bilan emas, masalan, bu yerda nima deydi, mutadil qarash mumkin-ku, masalan. Mutadil qarab, pul ishlash, kim kuchliligini bilib olish, masalan, bizni sportda shuncha yuramizda biz bilishimiz kerak. Masalan, aytadiku, qayerdan eshitdim, ringda bitta qurol bo'ladi. O'shani tarafdori bo'lishimiz ham mumkin, lekin hozircha ikkalamiz ham niyatimiz yo'q chiqish bir-birimiz bilan. Demak, hazil video. Hazil video. Lekin aytadiku, har bir hazilning tagida ham bir chinni bor. Balkim hazil bilan chinga ham aylanib qolishi. Chinga, aytayapman-ku, bu bizdan chiqmaydi bu gap. Bu agar muxlislar xohlasa, biz sportchimizlar, har doim jangga tayyor bizlar. Lekin hozircha bizlar O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib, o'zimizni reytingimizni ko'tarishimiz kerak. Tushunarli. Demak, Shohjahonga berilgan savollarni sizga ham bermoqchiman. Nima deb o'ylaysiz? Agar tasavvur qilamiz, ringdasiz, kim yutadi? Bu gap. Bu ring hech narsa deb bo'lmaydi. Ringdan oldin gapiradigan inson ko'p katta-katta gapiradigan inson yiqilib qolishi mumkin ringda. O'sha uchun men hech narsa deya olmayman. Bu ring u ham o'ziga tomonlama kuchli tomonlari juda ko'p. Men ham o'zimga tomon taraflarim bor. O'sha uchun buni ring ko'rsatdi deydi-ku. Ringga chiqqanimizdan keyin kimni buyoqda kim kuchliroq qiladi, kimni omadi ko'proq keladi, o'sha aytadi. Kim yaxshi tayyorgarlik qiladi, o'sha aytadi. Tushunarli. Shahram Shohjahonning fikricha, agar bu jang sodir bo'ladigan bo'lsa, uning hayotidagi eng qiyin janglardan biri bo'lishi mumkin ekanligini tan olib aytdi o'tgan gal. Siz nima deysiz? To'g'ri. Bizda bir samimiy gapini aytibdi. Men ham agar o'ylab qaraganda bir juda kuchli jang bo'ladi bu. Neki, u ham g'alabasi g'alaba bilan doim o'ketyapti. Bu yerdan men ham g'alaba bilan ketyapman. Ikki xalamiz ham yutqizish nimaligini bilmasdan ketyapsiz. Agar ikkita yutqizmaydigan sportchi, ta'mini ko'rmaydigan sportchi agar chiqsa, agar hech qachon zabatsa qilmaydi. Demak, mag'lubiyat ta'mini ko'rmaganlar. Mag'lubiyat ta'mini ko'rmaganlar chiqadi. Lekin baribir bitta mag'lub bo'lishi mumkin. Baribir bittasi bir kishi mag'lub bo'ladi. Hamma xohlaydiki, hamma o'ylaydiki, men mag'lub bo'lmayman deb. U ham o'sha fikrda, men ham o'sha fikrda. U g'olib bo'ldi deylik. Buni chiday olasan bu holatga? Tayyormisiz bu holatga? U narsaga tayyor emasman. O'sha uchun men trenerlikni qilyapman. O'sha uchun men tinimsiz mehnat qilyapman. Men yutish uchun mehnat qilyapman. Faqatgina Shohjahon emas, butun dunyoni jahon kamarlarini olish uchun tirib qilyapman. Lekin u kamarda men ketayotgan paytimda agar yonimga biron kishi chiqib qolsa, albatta men hammasini yutaman. Nima to'g'ri savolni aytaman. Tushunarli. Demak, yana Shohjahonni kuchli bokschilar safida ko'rasiz. Uni o'zingiz uchun kuchli raqib ko'rasiz. Kuchli raqib ko'raman. O'tgan yil men
jahl ustida men aytgan edim, kuchsizlar bilan tushib, bunaqa kuchunchalik kuchli emas deb. Kuchli tan olish kerak. Kuchli sportchi. Va hozirda o'zining karyerasini juda ham bir yaxshi o'g'iryapti. Men o'ylayman, agar katta jang bo'ladi, agar ikkalamiz agar ringga chiqib qolsak agar, lekin men ham xohlayapman u jangni, u ham xohlayapti, lekin bizaga O'zbekiston uchun proyektish kerak emas. Uni ham karyerasi uchun, meni ham. Baribir bittasini mag'lub bilamiz. O'sha uchun hozircha o'zimizga imiya qilib olaylik professional boksda Amerikada. O'sha yerda znamenit emas, yuksak daraja ko'tarilgandan keyin kim o'ylab ko'rishimiz mumkin bu narsani. Tushunarli. Lifestyle'ingiz juda ham qiziq, ya'ni yashash uslubingiz o'ziga xos boshqa bokschilarga qaraganda. Demak, bu ham buni shakllantirishga ham yillar kerak bo'ladi. Men uchun o'sha bolalikdagi shahram, o'smirlik davridagi shahram, hozirgi shahram hayoti qiziq, bog'larning darajasi farqli darajasi. O'sha yashash tarzi qay darajada o'zgardi? Albatta, yoshligida qanday biz o'sganmiz? Faqat mehnat bilan, faqat maqsad bilan, kisamizda, chentagimizda pul yo'q. Ota-ona yo'l kiraga berib turadi. Ola ota-onadan uyaladi katta bo'lgan sari pul olishga. Trafikaga boramiz, uyga men marda shunaqa paytlarim bo'lgan, shunaqa paytlar marshrutkaga pulim bo'lmagan. Shunaqa paytlarim bo'lgan, marshrutkada pulim piyoda uyga borganman. Yomg'irda, qorda piyoda borib kelganman, orzu qilganman, qachon meni mashinam bo'ladi, qachon men chempion bo'laman deb. Ota-ona pul beradi, lekin o'lishni xohlamaysiz. Ba bir o'g'il farzandlik, o'g'il sizu o'g'ilga uyga pul ketirish kerak. Olish kerak emas. O'sha g'urur qo'ymaydi, yo'l qo'ymaydi uydan pul olishga. Pulim bor ota-ona deb, onajon, otajon pulim bor deb qo'yasiz. Va lekin qish paytida, qorda, yomg'irda trafikadan chiqib piyoda yurgan paytlarim bo'lgan. O'shanda men orzu qilganman, qachon o'zimni mashinam bo'ladi, qachon o'zimni bir kiyimim yaxshiroq bo'ladi, o'zim sotib olaman deb. O'sha uchun hozirda nimaga menga ko'pchilik aytadi, "Muncha qimmat-qimmat kiyimlar olasan ko'p." Yoshligida juda men orzu qilganman, kiyimim yo'q edi men uncha katta. Bor edi kiyim, lekin kiya olmaganman brend kiyimlarni. Hozir men kiyamanki, o'sha yoshligidagi men armon qolib ketgan, o'sha uchun men kiyinishni juda bir yaxshi ko'raman. O'sha qaysi brendlardan kiyinasiz? A? Qaysi brendlardan kiyinasiz? Ko'p, masalan, Gucci brendini juda yaxshi ko'raman, Michael Kors, Givenchy, Louis Vuitton. Hammasi. Siz yaxshi bilasiz. Zara ham yaxshi, Zara. Zar buradan zar Zara pastiroq baribir. Tushunarli. O'sha uchun men o'ylayman, kun o'tgandan, masalan, olimpiada bizning hayotimizni o'zgartirib yubordi. O'sha olimpiadaga kelganimizdan keyin umuman bir boshqa dunyoga tushib qolganday bo'ldik. Mashina, uy, xudoga shukr qilsamizda pul, obro'y, hamma narsa bo'ldi. Buni ushlash, yulduzlik kasalligiga uchramaslik juda ham qiyin bo'ladi. O'shani ushlagan sportchi yana oldinga ketaveradi. Men ko'p aytaman o'zimga, kumush medalni olganman olimpiadada. Shuni ham bir hislati bor buni ham o'ziga nisbatan. Kim biladi men agar oltinni olganimda o'zimdan ketib, e'tirofga qilib qo'ymaslardim, boshqa narsa bo'lishi mumkin, boshqa yo'lga kirib ketarmidim. Men shuni finalga yutqizganimdan keyin, kumush medalni olganimdan keyin shuni yana bitta o'zimga maqsad qo'ydim. Osiyo jahonda olmaganim qadar men havaskor boksdan ketmayman. Menga bir yana bir maqsad bo'ldi, yana streamlining bo'ldi menga Osiyo bilan jahon. O'sha uchun men yana mehnat qilib, o'sha olimpiadadan kelgan kunimdan men mehnatda boshlaganman Osiyo jahon uchun. Va Osiyo chempioni, jahon chempioni bo'ldim, keyin sekin ketaverdim. Shuna, demak, tahlil qilishni yaxshi ko'rasiz. Hayotingizda kamchiliklarni, yutuqlarni. Albatta. Yana nimalar qilish kerak degan, demak, savollarga javob. Har doim o'zim agar o'zini inson o'zini tahlil qilmasa, men zo'rman deb tursa agar, hech qachon zo'r bo'la olmaydi. Zo'r faqat bitta tepada turibdi. Bizlar faqat o'zimizni sohamizni yaxshisi bizlar. O'sha ham men ham nimadan qo'rqlayman hammaga. Agar inson, har bir inson o'zining sohasini zo'ri bo'lsa, eng yaxshisi bo'lsa agar, hayot bir boshqacha bo'ladi, yashash tarzimiz ham, o'ylash fikrimiz ham qandaydir bir boshqacha bo'ladi. Bir faylasof fikri bilan tanishdim. O'tgan uchun u qadar ko'p qayg'urma, chunki o'tib ketdi deydi. Kelajagi uchun u qadar ko'p o'ylama dedi, chunki uni kelishi dargumon. Chunki yo keladi yo kelmaydi, yo nasib yo yo'q, senda faqat bugun bor. O'sha buguningni go'zal yashashga harakat qil degan chiroyli fikrlar bilan tanishdim. Har bugunni chiroyli yashay olyapsizmi, shahram? Har bir bergan xudoning kuni men uchun bir katta ne'mat deb hisoblayman. Neki
bugun bor bo'lsa ertaga bo'lmasligimiz mumkin. Har bir kunimizdan foyda olishimiz kerak, har bir kunimizga mehnat qilishimiz kerak, har bir kunimizga bir nima bo'lsa ham bir ozgina bo'lsa ham bir yaxshilik tomonga o'zgartirishimiz kerak. Mana shunday deb o'ylayman. Masalan, buguningiz qanday o'tdi? Hozir birinchi soatlardan keyin biz yangi demak, kunning masalan bugungi kuni men unaqaga bordim. Yoshlar bo'ldi, yoshlar va Dinamo sport a'zolari Xiram G'iyos va boshqa bokschilarimiz kelsin, bir ko'raylik, suhbat qilaylik. O'zlarini ko'rib, demak, yoshlar bilan jonli muloqot bo'lib, ularga master-klass ko'rsatdik. Borib, qanday udar urish kerak, qanday himoyalanish kerak, qanday nima qilish kerak deb ularga bir jonli tarzda muloqot qilib va o'zimizning sirlarimizni ozgina bo'lsa-da o'rgatdik. Bular bilan suratga tushib, bir suhbatlashib va albatta qaytib uyga keldik. Tushunarli. Shahram, mayli endi ha, omma tilida aytamiz, raqibingiz Shohjahon Ergashev nokautni yaxshi ko'radi. Sizchi? Men o'ylayman, sportchi yo'qki nokautni xohlamasa. Mazza qilib birinchi raundda urib, keyin bilan dam olib o'tirsangiz yaxshi emasmi? Lekin bu uchun katta mehnat kerak. Bekorga Shohjahon ham nokautchi bo'lmagan. U ham ustida udarida ishlagan, o'zini ustida ishlagan. Masalan, men ham hozir 6 ta jang, o'shandan 5 tasi nokaut bilan o'tyapman. Mana siz ham nokautga o'tdingiz. Nokaut professional boks nokauti bilan qiziq. Amerikada siz ochko bilan yutdingizmi? Demak, siz ular uchun zrительный boks qilmayapsiz, zrelishni boks qilmayapsiz. O'sha ular nokautni, qon chiqishini, qandaydir yiqilishlarni yaxshi ko'radi. Nega hozir ko'pchilik MMA'ga berilib ketdi, UFC'ga berilib ketdi. U yerda bistrashni bor, u yerda qon bor, u yerda yiqilishlar bor, nokautlar ko'p, yirtilishlar ko'p. Odam qandaydir ringga chiqqandan keyin qandaydir vahshiylikni yaxshi ko'radi. O'sha uchun bizlar ham qanday desam, ringga kirgandan keyin do'stchilik, aka-ukagarchilik bo'lmaydi u yerda. Sen urmasang sen urishadi. Sen yiqitmasang sen yiqitishadi. Ringga chiqqandan keyin aka-uka yo'q yerda. Nima ringda vahshiyga ham aylanasiz bu xotin. Ringga chiqqandan keyin vahshiy bo'lmasangiz bo'lmaydi. Nimalardan qo'rqasiz? Nimalar qo'rqitadi sizni? Qo'rqish yo'q deyishim mumkin, lekin bu xato. Eng yaqinlarimni, ota-onamni yo'qotishdan qo'rqaman, bo'ldi, Allohdan qo'rqaman. Xo'gan narsani topib bo'ladi. Hamma narsani intilsangiz, intilganga to'layver deydi-ku. Intilsangiz, oldinga borsangiz, hammani topa olasiz. Lekin ota-onani hech qachon topa olmaysiz. O'shalarni yo'qotishdan qo'rqaman, qolgan hech narsadan qo'rqmayman. O'zingizga o'zingiz beradigan eng katta maslahatingiz. O'zimga beradigan eng katta maslahatim nima desam bo'ladi? Avvalambor har doim kimligingni bilgin. Har doim kimligingni bilgin. Qayerdan chiqding, nima qilyapsan va orqangga bir qarab qo'y. Kimlar bilan yurgan eding? Bo'ldi. Bu narsa har doim kuch-quvvat beradi. Masalan, avvalgi kimlar bilan vaqtingizda siz hech kim bo'lmagan paytingiz, shunaqa vaziyatlar ham bo'ladi. Hech kim bo'lmagan paytda siz bilan yurgan insonlar, lekin masalan, katta darajaga yetgan paytingizda ular sizni emas, ularni ham bir qandaydir boshqachasiga naqasi bo'ladi. Siz qandaydir ularga vaqt bo'la olmaydi, qara olmaysiz, qandaydir bir joylar bo'lib qoladiki, telefon qila olmaysiz, lekin bir narsa bo'lib qolsa, bir xil odamlar xafa bo'lib qoladi bu narsadan. Va o'ylaydiki, bo'ldi, zvizdani ushlab oldi, lekin unaqa emas. Bizlarning ham o'zimizga ishimiz bor, bizlarning o'zimizda maqsadimiz bor. Qancha inson tepaga chiqib ketgan sari, dushmanlarni ham, do'stlari ham ko'payib ketaverar ekan. O'sha uchun men nima deb o'ylayman? Qaysi darajaga ko'tarilishimizdan qat'iy nazar, o'zligimizni unutmaslik kerak. To'g'ri aytasiz. Dushmaningiz kim? Men hech kimni o'zimga dushman deb bilmayman. Hozir fikr bildirdingiz, shundan keyin. Men fikr bildirdim. Gap keladi-yu baribir hamma yerdan. Men hech kimni aytmayman, menga dushman, lekin men dushman. Kim gap qilgan bo'lsa ham, men xafa emasman. Negaki, siz tepaga ko'tarilsiz, значит, sizni gap qilishadi. Lekin demak, siz oldindasiz. O'sha uchun bu narsaga men ko'proq ahamiyat bermayman. Kim men bilan, men boshimda ko'taraveraman. Kim mendan voz kechdimi, men hech narsa demayman. Ular это их выбор. Tushunarli. Qo'shlaringizdan muxlislaringiz bormi? Buxorodagi qo'shlaringiz. Hamma qo'shni bizani muxlis. Butun Buxoro xudoga shukr bizani muxlis. Butun O'zbekiston bizani qadrlaydi, hurmat qiladi, yaxshi ko'radi. O'shalarga nisbatan bizlar ham yaxshi ko'ramiz ularni. Ularni deb mana shunaqa bir zirilishni bo'ylab ko'rsatyapmiz. O'shalar har birta jangimdan oldin shunaqa bir ko'p SMS'lar keladiki, men uzrimni ham aytaman, hamma masalan bizani ko'radi, sizning efiringizni hozir
o'zimni rahmatimni ayta olmayman hammaga. Juda ham ko'p emas. O'sha uchun ularga bir o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. O'zimga qanday desam bo'ladi? 5 ertalab bo'ladimi, 6 ertalab bo'ladimi, kechasi bo'ladimi yoki turib bizni janglarimizni ko'rib do'q turishadi. Bizlar uchun bir katta baxt bu. Ota-onam uchun bu katta baxt, nega butun O'zbekiston hurmat qilib turib, bizni ko'ryapti, do'q turibdi. Va bizlar o'shanga yarasha bizlar bir berishimiz kerak shunaqa jangki ular bir g'ururlansin. Mana shunaqa insonlar bizlarda bor deb. Shahram, qaysi bokschini yaxshi ko'rasiz? Chindan hurmat qilasiz? O'zimizni bokschi. A, o'zimizdanmi? Hurmat qiladigan bokschim o'zimizni Hasanboy Do'smatov, Ulug'bek Haqberdiyev zbornidan. Buxorodan do'stlarim bor, juda ham ko'p. O'zimni yaqinlarim Ulug'bek, Sardor, Suhrob, jo'ralarim ko'p. Bizani o'zimizni yaqin yoshligimdan do'stim, Nodir do'stim bor. Uni ham bir o'ziga bir nisbatan bir qanday desam bo'ladi? Ko'nglida g'arazi yo'q inson bo'ladi, mana shunaqa insonlardan. Lekin bir jinni chechlari bor baribir, to'g'ri. Lekin hurmat qilaman. Shunday, Amerika Qo'shma Shtatlarida muxlis topdingizmi bironta? Mana shu oxirgi jangimizda har bitta jangimizda muxlislarimiz ko'payib ketyapti, xudoga shukr. Har bitta jangimizdan keyin bizlar bilan suratlarga tushib, bizlarni kelib, Wonderboy deb baqirib yurishibdi. Mana endi taxallus Wonderboy. U yerda juda ham taxallusni ular berdi, demak. Taxallusni o'zlari berishdi. Masalan, eslab bilsangiz agar bir Amerikada top Amerika men o'zimdan chiqarganim yo'q. O'sha bular insonlar o'zlari odamlarni o'zi baqirishdi Wonderboy deb. Bu endi birinchi jangim 7 sekunda mag'lubiyatga uchratdim. 7 sekunda nakaut bo'ldi. O'sha qayta aytadi chuda dedi Wonder eta. Значит, Wonderboy, Wonder dedi, keyin men demak o'ziga ham yoqdi shu. Aha. Chuda manchik. Wonderboy. Wonderboy. Aha. Xo'sh. Yanachi? Yana nima deyish mumkin? Unda men o'qib beraman. Humoyin yozmoqda Shahram. Hamma janglaringizda qo'llab-quvvatlaymiz. Shohjahon bilanmi, boshqasi bilanmi farqi yo'q, doim sizga ishonamiz deb yozyapti Humoyin. Shohjahon Ergash bilan uzoq bilan qancha vaqt gaplasha olishingiz mumkin bir davrada? So'nggi marta qancha gaplashdingiz? 2 soat. 2 soat. Bizani bir-birimizga dushmanlik tomonimiz yo'q. Tushunmovchilik bo'lgan payt biz bir-birimizdan xafa bo'lib qolganmiz. Undan eshitgan eng samimiy gapingiz nima bo'ldi? Ishondingiz o'sha gapiga. Masalan, qolgan gaplar umumiy bo'lgan bo'lishi mumkin. Samimiy gap emas. Sizga nisbatan. Menga nisbatan bilmadim. Guzak chi ko'p gapirdik. Endi samimiy, lekin ko'p gaplarini samimiy gapirdi. Biz har doim bayrog'imizni baland ko'tarishimiz kerak, oldinga intilishimiz kerak. Ikkalamiz ham yutqizmay kelyapmiz. Muxlislar uchun ham, O'zbekiston uchun ham, Amerikada bo'lib hamma poyezdlarni olishimiz kerak degan gaplariga ishondim. Keyincha ringga haqida gap bormadi. Ring haqida gap bordi, kulib-kulib gapirdik. O'sha uchun biz har doim bizdan taqqoslashadi. O'sha uchun keyin mana shunaqa qilamiz. Qanchadan keyin birinchi marta uchrashdingiz? Mana shu muloqot qanchadan keyin sodir bo'ldi? 2017 yil uchrashgan edik jahon chempionatidan keyin VCB bo'lardi o'tgan yil 2 yil oldin o'shanda uchrashgandik so'rashib bir 5000cha gapirgan edik o'shanda bo'ldi o'shandan keyin mana endi so'rashdik 2 soat 2 soat 2 yarim soat 2 soat ichida qancha siyosiy masalalar hal bo'ladi. Juda ham ko'p siyosiy masalalar hal bo'ladi. Aslida siyosatchilar o'rtasida 2 soatlik muloqot bu juda katta muloqot. Qanchadan qancha mamlakatlar o'zining siyosiy muammolarini hal qilib oladi. Mana 2 siyosiy mayli. 2 siyosatchi, 2 siyosatchi, bokschi ham demak ko'p muammolarni hal qilib oldi degan umiddamiz. Assalomu alaykum, dayallar tebi tvoim blizkim zdorovye, shchastye, uspekhov, prosvetanie. Поднимай флаг Узбекистана ещё выше. Спасибо большое. Благодарю. Минаторчилар билдирамиз. Роналдуга тақлид қиласизми? Менимча бу одатий савол. Одатий савол. Давом этасиз. Менимча Буюк Британиядан қойил қолишдан Лондонда. Ҳамма тамоша қилдингиз. Мен ҳам тамоша қилдим. Жуда ҳам фахр билан, ифтихор билан, чунки бир ўзбек йигити яна Бухоро шарифдан бориб Лондонда Hojiboy Tojiboyev hazil bilan aytganda onasini ko'rsatyapti deydi-ya. Inasini ko'rsatadi deydi. Inasini ko'rsatyapti. Minnatdorchilik bildiramiz. Farzandingiz ham boks bilan shug'ullanishni xohlaysizmi, Zumradxon so'radi. Bilmadim, agar ishtiyoqi bo'lsa albatta. Tushunarli. Assalomu alaykum, Akareya, Askareya demoqchi bo'ldi. Xudomoyev farzandi Buxoroma, Shumoba salomat bo'lsin. To'g'ri qildim. Sog' salomat bo'lsin. Chotga o'qidingiz. Ana. Davom etamiz. Buxorodan buvam demoqda Feruz. Inshaalloh ham Buxoro va umuman boshqa shaharlarimiz O'zbekistondan biri O'zbekistondan buvam.
Minnatdorchilik bilan. Qaysi maktabda o'qigansiz? Muhabbat so'radi. Buxoroda 28-chi maktabda o'qiganman, keyin sport internat maktabida. Qanday bugun munosabatlar sinfdoshlar bilan? Sinfdoshlarim ham ko'pincha boksyor, hammasi hozir aytib o'tgandek Sardor, Ulug'bek dedim, Nodir, mana bular hammasi mening sinfdoshim bo'ladi. Menimcha ular xursand sizning yutug'ingizdan. Juda ham xursand. Ular qayerda sport bilan shug'ullanadi? Faqat Buxoroda? Buxoroda, hozir O'zbekistonda ham yaxshi rezultatlar ko'rsatyapti. Ikkalasi ham Ulug'bek hozir O'zbekiston chempioni bo'ldi yaqinda, Sardor 3-chi o'rinni oldi. Tushunarli. Shahram siz uchun yaxshi bokschi qanday bokschi? O'zini ustida ishlaydigan bokschi. O'zini dangasasini yuta oladigan bokschi eng yaxshi bokschi bo'ladi. O'zini ustida ishlaydigan. Tushunarli. Professional boksda necha yoshgacha faoliyat olib bormoqchisiz? Boks faoliyatingizda sizni qattiq hayiqtiradigan narsa nima? Osiyo Askar. Boks faoliyatimni kuchim yetgancha borgunchiman. Borishni xohlayman. Qancha kuchim bor, qancha matonatim bor, qancha fikrim yetadi, aqlim yetadi, o'shangacha bormoqchiman. Yoki bokssiz hozircha tasavvur qila olmayman hayotimni. Shahram, sizning sponsoringiz, ya'ni homingiz kim? Professional boksda birinchi marta olgan gonorarlaringizni eslay olasizmi? Kim bilan bo'lishgansiz yoki nimaga sarflagansiz? Yaxshi savol osiyo. Bizani qo'llab-quvvatlayotgan sportchilar nomi Buka Boxing bo'ladi. O'z minnatdorchiligimni bildiraman. Albatta, har bir sportchi qayerda bo'lmasa ham o'zini yordamini ayamasdan kiyim kechaklarini jo'natib, bizlarga juda ko'p yordam berib kelyapti. Buka Boxing desam ham bo'ladi. U yoqda janglarimni oladigani menejerim, promotorim u yoqda через контракт hammasi bo'ladi. Tushunarli. Menimcha haqqingiz yerda qolmasdan, joy-joyiga, hammasi joy-joyida. Chunki gohida aldab ham qo'yishadi, to'g'ri aytasiz, lekin men nimaga hozir promotorlarim, menejerlarimga ko'p jang qilib beryapti? Ular menga ishonyapti, men ularga ishonyapman. O'rtada ishonch bo'lsa agar, hech narsa buzilmaydi. Demak, bizaga jang ko'proq bo'lyapti, demak, meni yaxshiroq ular rag'batlantirishyapti. Men ham o'shanga nisbatan o'zimni natijamni ko'rsatyapman. Davom eting inshaalloh. Isroil Madrid bilan ringga tushgan bo'larmidingiz jangda nuqtasi? Yo'q. Nimaga? Uni avvesi boshqa, vazni boshqa, mening vaznim boshqa. Va o'zimning eng yaqin ukalarimdan biri bo'ladi. Eng kuchli bokschilardan biri hozir desam ham bo'ladi. Shunqorjon fikr yozdi, bir-biringizga tish qayramanglar, iltimos, jang kerak emas. Hatto qismat tufaylaringa chiqish to'g'ri kelganda ham Don Ziki bilan g'olibni aniqlab ketsangiz chiroyli chiqadi. Don Ziki yaxshi o'ynaymanman lekin. Unda yutar ekansiz. Do'st bo'linglar, demoqda. Shahram hamisha omad yor bo'lsin. Rahmat kattakon, salomat bo'ling. Bektemir Meliqo'ziyev bilan Elshod Rasulov jang qilsa kimga demak muxlislik qilasiz, demoqda. U narsani aytaman, nega Bektemir o'zimni eng yaqin ukalarimdan biri, Elshod aka eng yaqin akalarimdan biri. Ular ikkalasi hech qachon chiqmaydi ham. Elshod aka hozir trener bo'lgan o'zi, Bektemir urushi yuribdi. Intervyudan keyin sizga fikr bildirilmoqda. Qiziqyapsizmi? Sizga qanday fikr bildirishadi? Tayyormisiz? Tayyorman, bilaman. Juda ham tarbiyangiz yaxshi ekan, rahmat sizga, demoqda Zumradxon. Osiyo Askar fikrlari teran sportchi ekan. Ko'p sportchilarimiz juda kam gap yoki dunyo qarash torroq bo'ladi. Fikringizga qo'shilaman Osiyo. Qanday kitoblar o'qib turasiz? Men har xil kitoblarni o'qiyman. Undan oldin sizga aytganman, kitob o'qib turaman deb. Hozir ham yaqinda kitob sovg'a qilishdi menga, borganimda ikkita kitob sovg'a qilishdi, bittasi ruschada, bittasi o'zbekchada. Hozir ismi hali o'qiganim yo'q, uni boshlaganim yo'q. Ko'pincha roman kitoblarini o'qishni yaxshi ko'raman. Aqlli kitoblarni, Dale Carnegie'ning kitoblarini o'qib turaman. Hozirda inglizcha hozir o'rganishni sekin-sekin boshlaganman inglizchani. Necha natijalaringiz yomon emas? Tushunyapman, yaxshiroq tushunyapman hozircha. Yaxshi tushunyapman, qo'shiqlarni yaxshi tushunyapman. Endi trenerim bilan bemalol sport masalasida gapiryapman sekin-sekin. Tushunyapman hamma gapini, o'zim unchalik gapirmasam ham. Bilasizmi, ayol juda ham yaxshi tarbiyachi, u bizga ko'p narsani o'rgatadi, chunki turli xil voqealar tushadi boshimizga. To'g'ri. Noningni yaxshilab, halollab ko'proq topaman desang, demak, ko'p narsalar o'rganishga to'g'ri keladi. Albatta, masalan, musofirchilikda kechirsang, o'sha yashayotgan joyingni muhitiga moslashishingga to'g'ri keladi. Tilini bilging keladi. Tilini bilgisi keladi. Ularni yurishtirishni, nima deb so'zlashyapti, nima qanday bizani biz haqimizda qanaqa o'ylashadi ular? Bizani kim deb biladi, masalan? Ha, ularni bir juda ham qiziqda, bir boshqa davlat, boshqa mentalitet, boshqa fikr, xayol, boshqa dunyo desam bo'ladi Amerika. Insonlar ham boshqa dunyo. Umuman yer osmonchalik farqi bor. Amerika jamiyati qaysi jihatlarga ko'nika olmayapti hali ham? Masalan, ko'p narsaga ko'nikamiz, ayrimlarni umuman qabul qilmayapti. Anaqa tomoni yo'q. Insonlar yaxshi moslanuvchansiz. To'g'ri. Tushunarli. Salomat bo'lsangiz, Pisari, Buxoro xastasiz. Tushunib oldinglar, xullas.
qoyilligim, barakalla sport ahli buncha ko'p gapirmasa-da, bo'lib ham joyida gaplar, joyli gaplar demoqchi shun qo'yaman. Afsonaviy sportchi ustoz O'zbekiston faxri Rufat Rizqiyev jaylarini tomosha qilganmiz. Ustoz va afsonaviy ustozlarimizni ham yo'qlab turasiz. Albatta, Rufat Rizqiyev kabi bizani legendarni sportchilar deydi, o'shanaqalarni biridan kiradi, legendarni sportchilarga kiradi. Umuman sportchilarni holat so'rab turasiz sportchilarimizdan. O'sha qaysi o'tgan sportchilardanmi, hozirgi sportchilardanmi? Mana hozirgi o'sha nima deydi? Hozirgi bolalardan qancha payt boksga o'zini xizmatini qo'shgan, lekin sportdan ketgan. Ketgan. Albatta. Abbos Atoyev, mana hozir Elshod Rasulov, Rufat Rizqiyev. Rufat Rizqiyev ham kasal bo'lgan paytlarida, oyoqlarini operatsiya qilgan paytlarida Rufat Rizqiyev borib, hol-ahvol so'rab, yonlariga o'tirib, duolarini olib ketganmizlar. Shu joyda kofe keldi. Qandaysiz kofega? Kofe yoqadi? Yoqadi. Enakda latte ichib turamiz. Enakda latte, lekin biz sizga maxsus kofe taqdim etamiz. Star kofe. Demak, maxsus siz uchun mana kofe tayyorlab keldim. Rahmat. Bu bizga mana endi mayli boriga barakada. Ochiq ko'ngil yigit ekan, omadini beraversin demoqda Davron. Rahmat o'tganda 28 maktab tanidim demoqda Muhabbat. Demak, davom etamiz. Odamlar sizni qanday eslab qolishini xohlaysiz? Yaxshi savol, mashhur. Kuchli sportchimi yoki chin insoniy xislatlar egasi? Sportchining umri qisqa bo'ladi. Sportchining ko'p qanday desam umri qisqa bo'ladi. Negaki, nega? Eng juda uzoq borsam 35-40 yoshgacha boramanda. Eng yaxshi bo'lgan paytlarim. Bo'ldi, 40 yoshdan keyin Xudo qancha umr beradi, buyog'i men inson bo'lib qolishim kerak. Avvalambor yaxshi inson deb eslashni xohlayman. Keyin ikkinchi daraja yaxshi sportchi edi. Yaxshi inson, yaxshi sportchi. Menimcha birinchi o'rinda yaxshi inson bo'lgan. Yaxshi inson bo'lgan yaxshi deydi. Assalomu alaykum. Demoqda G'olibjon Shahramovga asl number 1 boxer in the world. Thank you so much. Awesome demoqda Samiddin. Demak, sog'salomat bo'linglar. Osiyo yozyapti, AQShda yashayapsiz. O'z-o'zidan tilni bilishingiz kerak. Ingliz tilini o'rganishni boshladim deb aytdingiz. Tarjimon xizmatidan foydalanasizmi? Ha. Har doim? Yo'q, har doim emas. Borganimda baribir bor edi bizning tarjimonimiz. Lekin hozirda umuman tarjimonsiz. Lekin tarjimon qachon kerak bo'ladi? Bo'ydan keyin intervyu beraman-ku. Baribir uncha intervyu hali bera olmayman men. Osini aytaman. Uncha gapira olmayman hozircha. Lekin tushuna olaman. Ancha tushunyapman. Avvalambor shu tilni o'rganish uchun uyalmaslik kerak ekan, gapirish kerak ekan. To'g'ri gapirasizmi, noto'g'ri gapirasizmi? Amerikanlarning bir jihati bor, ustidan kulmaydi. Masalan, bir xilaga, masalan, ruscha bilmaydigan insonlar uyaladi, ruscha gapirishga kuladi deydi-yu. Kuladi-yu, действительно ruslar masalan. Lekin Amerikada bilmasangiz agar yordam berib, translatorni masalan telefondan olib, mana yozgin deb, hisiga nima yordam bergisi keladi. Kelgin masalan o'rgatama deb nomerlarni ham beradi. Albatta, bilsangiz bu yuksak madaniyatdan. Madaniyatdan. Albatta, mana shunday jihatlarni ham o'rganishimiz kerak. Yaxshi niyat qiling, umringiz uzoq bo'lsin deb Zumradxon. Yo'q, bular boksdagi umrlar nazarda tutgan edi. Sportchini karyerasi qisqa bo'ladi. Karyerasi haqida edi. Milliy terma jamoani o'yinini ko'rdingizmi deydi Mansur. Umuman bilan o'ynaganimi? 2-1 bo'ldi. Lekin ko'rganmi? Gollarni ko'rdim, yaxshi vaziyatlarni ko'rdim. Tushunarli. Umuman e'tibor beradigan bo'lsak, futbolga qadar qiziqmaydi boks bilan shug'ullanar ekan. Endi men ko'proq Angliyani kuzatib boraman. Avval Ispaniyani ko'rardim, Angliya bilan Ispaniyani, hozir Angliya bilan endi Italiyaga o'tdim. Rahmat Shahram, biz mazza qilib gaplashdik. Final savolim bor edi. Hayot berishni ham yaxshi ko'radi, qaytarib olishni ham yaxshi ko'radi. Lekin hayot juda ham saxiy. Bizda bo'lishi mumkin ayrim paytda ziqnalik yoki hasad, yana boshqa narsalar yoki bo'lmasam nima deydi, shu berishni ham yomon ko'ramizda, olishni yaxshi ko'ramiz. Hammasi hayotda nimalarni yana olgingiz keladi? Mana shu saxiy hayotda Alloh bizga ne'mat qilib bergan hayotda yana nimalarni olgingiz keladi? Yaxshi savol bo'ldi, o'ylab ko'rmagan ekanman. Mana har doim aytib boshida ham aytdim, maqsad qo'yganman. Shu maqsadimni men bir niyat qilganman. Shu 35 yoshgacha nimani maqsad qilganman, hammasini olishni xohlayman 35 yoshgacha. Kim bo'ldi? Kemandam olaman. Bu mana yurishlarim ko'pchilik o'yladi, mana mazza qilib yurdi, puli bor deydi, mazza qilib yuribdi, Amerikada yuribdi deydi. U Amerikada yurganim qanchalik azob bilan, qanchalik qiyinchilik bilan. To'g'ri.
Uni Alloh biladi o'zingiz. Ha, Alloh biladi. To'g'ri, masalan, o'zimga to'qman. Hamma narsam bor, lekin hamma narsam bor deb ketmayapman-ku. Yana intilyapman, yana mehnat qilyapman, yana ter to'kyapman, qora mehnat qilyapman. Ertalab kechasi, ertalab kechasi bir xil payt nimaga jahlim chiqadi? Insonlar negativ SMS-lar yozsa agar, obsujdeniya qilsa agar. Shuncha bizlar qora mehnat bilan ter to'kib O'zbekiston bayrog'ini ko'tarishga harakat qilyapmiz, mehnat qilyapmiz. Bir xil payt ko'ra olmaydigan insonlar bor, ko'radigan insonlar bor, lekin hech narsa demayman ularga, neki buni vaqt ko'rsatadi. Bizlar har doim harakat qilamiz. Harakatingizni agar shuncha rezultat ko'rsatyapsiz, bir boshqacha gapirsa agar qandaydir alam qiladi. O'sha uchun hammaga mana shunaqa nima tilab qolaman. Ko'nglimiz toza bo'lsin, qalbimiz toza bo'lsin. Hammaga yaxshi ko'z bilan qaraylik. Kimga yaxshi ko'z bilan qarasak, bizlarga ham yaxshi ko'z bilan qarashadi. O'sha uchun niyatni yaxshi qilaylik, xolis etaylik. Har doim hammani Alloh omadini bersin. Tinchlik bo'lsin, xotirjamlik bo'lsin. Nima dillarimizda, niyatlarimizda har doim intilaylik. Agar maqsad qo'yish kerak oldinga, o'shanga intilsak agar yomon fikrga bormaymiz, boshqalarni absurdat qilmaymiz, boshqalarga yomon gapirmaymiz. Har doim o'zimizni bilganimizni qilamiz. Bilasiz, hech kimga qaramaslik kerak, faqat oldinga qarashlik kerak. Bo'ldi. Sizga hech narsa to'xtata olmaydi o'shanda. Xudo o'shanga barakatini ham beradi. Toza yurish kerak deb o'ylayman men, aldamasdan. Eng yomon ko'radiganim aldash. Shaxsan intervyu davomida necha foiz aldadingiz? 1% ham aldamadim desam ham bo'ladi. Вообще umuman aldamadim. Birorta gapimni aldamadim. Javobim berishim mumkin gapimga. Rahmat sizga. Va aldaganimiz bilan sizni aldashim mumkin, muxlislarni aldashim mumkin. Qanday aldayman tepadagini? Allohni. Rahmat sizga. Yil boshidagi eng go'zal intervyulardan biri bo'ldi. Shaxsan menga yoqdi. Rahmat. Biz yana uchrashamiz. Rahmat. Sog' salomat bo'ling. Rahmat.